Bizni salonga mehmon kelib qolibdi, gapirsin. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar deb gapir. Ko'p ko'p layk, подписка bo'lsinglar deb gapir. Bir biringlarga jo'natinglar deb gapir. Mana bitta men, mana bu klientim rostdan shu bilan история olasizmi deb qo'yaman. Ana. Sochini qildirib olib ketmasdan, mana shu bilan история olaman desam, rostdan ham deydi. Azoblash hurmati qilyapti. Olaman desam, qo'yib yuboring deydi. Hozir qo'yib yuboraman, qo'yib yuborgunimcha birpas o'ynab olay mana. Qaranglar, mana sakrab ketishga moyil, lekin men oyog'idan ushlab turibman. Ayb o'zida, salonga kirmasin edi bo'lmasam. To'g'rimi? Ayb o'zida. Men buni qiynash niyatim yo'q. Hozir uchirib yuboraman hozir. Piu deb uchib ketadi. Qani, uchamizmi? Давай, boshla. Ha, uch. Uch, uchaladi. Oyog'im yopishib. Yo'q, uchaladi. Hozir ko'rsa bo'l, uch.